bir hadisda musiqa va qo'shiqchilar haqida o'qib qoldim bugungi kunda atrof to'la musiqa ovozi va qo'shiqchilar son mingta islomda musiqa va qo'shiq tinglash harommi yoki makruhmi hop oh, bu savol ham eng ko'p takrorlanadigan savollardan eng ko'p ixtiloflarga sabab bo'lgan savollardan eng ko'p ko'ngil qoldilar bir birini xafa qilishlarga sabab bo'lgan savollardan hisoblanadi xususan yaqin orada bizni hozirgi yangi tariximizdagi gaplardan hisoblanadi talashib tortishuv ko'p bo'ladi birov ting etgan musiqa ovozi borki harom deydi ikkinchi bir taraf bekor aytibdi bu narsalar hammasi halol mana bo'lib turibdiyu hamma yoqda deyishi mumkin yana boshqa gaplar bor urush janjallar ko'p lekin ana shu ma'noni shar'iy kitoblardan batafsil o'qib o'rganib solishtirib tahlil qilib ko'rib keyin javob aytish ma'nosi yo'q mana muhtaram tinglovchimiz ham bir hadisi mu, hadisda musiqa va qo'shiqchilar haqida o'qib qoldim deganlar bu hadis qanaqa hadis bu hadisni ma'nosi nima u yerda qanday iboralar kelgan buni to'g'risida birorta gap yo'q ana shunga o'xshash haligi talashib tortishayotganlar <laughs> <laughs> ham palonchi bo'lmaydi degan pistanchi bo'laveradi <laughs> deydigan kabi demak asossiz hujjat dalilsiz gaplarni aytadilar qadimgi ulamolarimiz ham asrlar davomida musiqa haqida turli fikrlarni aytishib kelishgan lekin hammalari ittifoq qilib musiqani to'g'risida aytgan gaplardan biri musiqani beodobi shariatga to'g'ri kelmaydigan qiliqlaru iboralardan so'zlardan iborat bo'lgani mutlaqo harom bunga barcha ulamolar ittifoq qiladilar endi odob axloq doirasida vatanparvarlik insoniy qadriyatlar islom ta'limotlari ma'nolarini targ'ib qiluvchi shunga o'xshash qo'shiqlar yoki musiqa ma'nosida demak ulamolar ixtiloflari bor ba'zi bir taraflar aytadilarki bu narsalar harom mutlaqo bo'lmaydi degan gapni aytishadi va daliliga qur'oni karimdagi azubillahi mina shaytoni rojim oyatini keltiradilar bu oyat kalrimani ma'nosi shuki odamlardan bir kishilar borki behuda so'zni ollohni yo'lidan zalolatga ketkazish uchun sotib oladilar degan ma'no mana shu demak qo'shiq deyishadi haligi odamlar va o'sha qo'shiq ekanligiga hazrati ibn abbosni gaplarini dalil qilib keltirishadi boshqa ulamolar aytadiki yo'q bu yerda qo'shiq degan ma'no yo'q ollohning yo'lidan zalolatga ketkazguvchi har bir gap bo'lsa hammasi harom u qo'shiq bo'ladimi ma'ruza bo'ladimi yozilgan kitob bo'ladimi qandaydir gap so'z tortishuv bo'ladimi har birida ollohning yo'lidan zalolatga ketkazish ma'nosi bo'lsa barchasi harom buni demak hech kim inkor qilishi mumkin emas ibn abbosni shu tavilni keltiradigan bo'lsak ibn abbosdan boshqa minglab sahobalar bu tavilni qilmaganlar va boshqa tavilni qilgan sahobalar ibn abbosdan ko'ra ko'proqdir degan ma'noni aytishadi musiqa va qo'shiqni batamom harom deganlar yana bitta taliq ya'ni payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomgacha aniq yetib bormasdan orada nimalar tushib qolgan hadislardan bittasini rivoyat keltiriladi qilib keltiradilar unda to'rtta narsani harom deyigan o'sha to'rtta narsani ichida demak musiqa ham bor xamir ichish bor ipak kiyim kiyish bor ulamolarni ko'pchiligi ahli sunna va jamoalar aytganki bu o'sha to'rt narsani qo'shib qilsa deganligi chunki boshqa yerdagi ko'pgina hadislarda qo'shiqqa ijozat berganligi mana shu demak ma'noni tavil qilishga olib keladi deb turib qo'shiqqa ijozat berilgan holatlarni bayon qiladilar eng sahih hadislardan dalillar keltiradilar jumladan muavviz bin tir <laughs> rubayy yoki rubbayya bin muavviz roziyallohu anhudan keltirilgan hadisda u kishi aytadilarki mening nikoh to'yim kuni rasululloh uyimga keldilar va ko'rpachamning ustiga o'tirdilar ikki qiz mani otalarimni madh qilib qo'shiq aytishar edi shunda ulardan biri vafina nabiyun yubiru an g'adi degan baytni qo'shib aytdi ya'ni bizning ichimizda payg'ambar borki u kishi ertangi kunni xabarini beradi dedi shunda rasuli akram alayhissalotu vassalom daha dedilar buni qo'yda avvalgisini aytgin dedilar mana shu yerda demak rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari shaxsan to'yga hozir bo'lganlar va qo'shiqni tinglab ma'nosi buzilganda ma'noni to'g'ri aytishga da'vat qilganlar deb aytadi ulamolarimiz shuningdek mashhur hadislardan yana bittasi bir kuni hazrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu o'zlarining qizlari oysha onamizni hujrasiga kirsalar payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom teskari qarab boshlarini o'rab yotibdilar oysha onamiz o'tiribdilar va u kishini huzurlarida ikkita qiz qo'shiq aytmoqda shunda rasuli akram alayhissalotu vassalomni hollarini ko'rgan hazrati abu bakr tezlab yurib kelib qizlari oysha onamizga do'q qilib rasuli akramning xonalarida shaytonni nagmasi bo'lyaptimi deganlarida rasululloh boshlarini ko'tarib ey abu bakr qo'y ularni har bir qavmni o'zining it kuni bor bugun bizni it kunimizdir deganlar shuningdek habashistonlik ahbosh tanli kishilar masjidda harbiy o'yinlarni qilib raqsga tushganlarida oysha onamiz roziyallohu anho payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni yelkalariga jog'larini qo'yib turib tomosha qilganlar rasululloh bo'ldimi bo'ldimi to'ydingmi deb oxiri o'yin tugaganda tarqab ketilgan va bunga o'xshash bir qancha demak hadislar bor bu kitoblarda turibdi ana shu hadislardan bir nechtasini tousulfiahadisur rasul kitobini egalari keltirganlar va man mana shu hadislarni o'sha kelgan joyida hadis va hayot kitobining o'n uchinchi juzi nikoh taloq va idda nomli kitobda keltirganman demak xulosa qilib aytadigan bo'lsak o'rtachasi nikoh to'ylarida va iyd kunlarida odob axloq doirasidagi shijoatga chaqiruvchi vatanparvarlik dinparvarlik va islomiy ma'noga chaqiruvchi qo'shiqlarga ruxsat bor bunga demak ko'p ulamolar ittifoq qilishgan ba'zi bir demak ting aytgan ovoz ham gunoh deb tushunadigan odamlar bo'lsa u fikrlari o'zlariga qolishi taqvo yuzasidan o'zlari shu narsani tutishlari mumkin lekin u kishilarni boshqalarni harom qil ishni qilyapsan deb tuhmat qilishlari ya'nki boshqalarga qattiq tegishlari ularni san palon bo'lding piston bo'lding kofir bo'lding posiq bo'lding degan gaplarni aytishga haqlari yo'q chunki katta ulamolar ixtilof qilgan masalani u tarafini olgan ham bu tarafini olgan ham to'g'ri ishni qilgan bo'ladi bir biri bilan urushmasligi bir birlari bilan demak talashib tortishib ularni nomlariga har xil noqulay gaplarni aytishga o'tishmasliklari kerak ko'ngili ko'targanlar taqvo tarafini tutib umr bo'yi hech bir ovozni eshitmay o'tsalar juda yaxshi o'zlarini demak e'tiqodidagi tushunchalaridagi narsalarni qilgan bo'ladilar lekin ulamolar hadisga asosan shar'iy e, dalillarga asosan ruxsat bergan narsani qilgan odamni ham ayblashga birov haqli emas